Amerika Qo'shma Shtatlarining eng mashhur me'moriy obidalaridan biri. Sayyohlarning sevimli maskani Ozodlik haykali ochilgan kundan boshlab Amerika xalqining g'ururi va iftixori, qolaversa Nyu-York shahrining timsoli hisoblanadi. Ozodlik haykali tarixiga nazar soladigan bo'lsak, haykal qurilishi Fransiyada 1776-yil boshlangan. Ushbu tarixiy obidaning mualliflari Fridrik Bartolde, Gustav Eiffel va Richard Morrislar o'z davrining yetuk haykaltarosh, rassom va arxitektorlari bo'lishgan. Haykal Fransiyada qurilib, Fransiya hukumati tomonidan Amerika xalqiga, ya'ni mustaqilligining 100 yilligiga sovg'a tarikasida taqdim etilgan. Haykal qismlarga bo'linib 1885-yil 17-iyunda Nyu-Yorkka keltiriladi va bu yerda uni qariyb 1 yil davomida qayta yashadi. 1886-yil 28-oktyabrda jahonga mashhur Ozodlik haykali Nyu-York shahrining Ozodlik orolida minglab amerikaliklar ishtirokida ochiladi. Haykalning o'ng qo'lida mash'ala, chap qo'lida jadval bo'lib unga 4-iyul 1776-yil deb yozib qo'yilgan. Bu tarixdan ma'lumki, Amerika Qo'shma Shtatlarida mustaqillik kuni hisoblanadi. Haykalning balandligi poydevori bilan hisoblaganda 93 metrni tashkil etib, unga sayyohlar 168 ta zinapoyadan ko'tariladi. Haykal andozasini tikuv mashinalari ixtirochilaridan biri, Isaac Zingerning xotini, Isabella Boyerdan olishgan, ya'ni model Boyer xonim bo'lgan. Ozodlik haykali 1984-yil restavratsiya munosabati bilan yopib qo'yilgan va 1986-yil 5-iyulda yana ommaga taqdim etilgan. Ozodlik haykali 1984-yil UNESCO tomonidan dunyo madaniy meroslari qatoriga kiritiladi. Ushbu haykalning nusxalari jahonning ko'plab shaharlarida mavjud bo'lib, Parij, Pekin va Osakadagilari shular jumlasidandir.